Надоел, надоел. Yig'ishlar hamma ish pishingni. Qachongacha begona yurtlarda birovni xizmatini qilib yuramiz? Sal o'zimiz uchun dam olishni o'rganaylik-da, yeyvili. Ha, ishlab keldik-ku. Ha, ish, ish, ish. Ishda bo'lib ketaylikmi mana shu o'rmonlarda? Peterni ko'rdingmi, shaharni ko'rdingmi biror marta san Megajek? Yo'q. O'rmonda yurasan, o'tin kesasan, bu qilasan, bu qilasan. O'zimiz uchun dam olaylik. Oylik oldingmi nachalikdan? Ha, kecha avans olganmiz. Davay, pulingni ol, bir dam olib kelamiz odamga o'xshab. Ha, unga patent to'lash kerak, e? Patent! Bor ana qiz, telefon odam o'chirib turibdi. Umringning yarmi o'sha yerda o'tib ketadi. Ha, nima qildingsan ha? Ha, o'sha pulga patirlab ichaylik. To'g'ri aytyapti, o'zimiz uchun ham mazza qilib yashaylik bu hayot. Молодец. Sanga почетный грамота berdi, falyollo berdimi? Hech narsa bergan. Bermaydi. O, dam oldi o'zing uchun. Men o'g'lim. Qo'ltig'ingga savol ketasan, buni nima qilasan? Qo'y joyiga. Assalomu alaykum, здравствуйте. Assalomu alaykum. Bu qizimiz сколько стоит? Тысячка кадрик. Один фотка тысяч? Ejderliknichi. Onang Muhabbat xolangni qizimni ko'tarib olding. Ha, pulini beramiz deding-ku. Aman bitta fotkaga dedim. Ha, fotka dedingmi? Ha, Men boshqacha eshitibman-da. Mana, mana. брат, кушай его. Ey, ne kushi, iltimos. Кушай. Tanacha maza qildi lekin. Patent pul ham ketdi-da. Yana patent deydi mana garan. O, men senga aytdim, o'zing uchun yasha dedim. Patent bilan tug'ilganmisan. Kim uchun yashash kerak ekan? O'zing uchun yasha. Ha, otangga rahmat. Nima qorni och qoldi, bu joyga borib ovqatlanaylik. Uyga pul jo'natishim kerak edi, kolbasa yeyaveraylik. Kim uchun yashash kerak dedim hozir. O'zim uchun. Qachongacha rossiyskiy kolbasa yeysan? Undan ko'ra milliy taomlar yeyaylik. Откуда? Оттуда. Joycha qanday? Zo'r. Lekin pulimiz kam qoldi, oshna. Qimmat emasmi? Oshnasan pul deb o'lib ketasan. O'zing uchun yasha dedim san jinniga. Bu choyxona plov o'zimizni o'zbek akalari ochgan. Peterni kindigida joylashgan, Liginskiy metroda. Ya'ni ovqatlarni yeb xuddi O'zbekistonda yurganday bo'lasan. Bo'pti, nima yeymiz? Qurtob yeysanmi? Ha? Qurtoba yeysanmi qiladi bular. Bu donermi? Doner, турецкий bu. Qara, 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 qara. Alo, bunga pishirib yesang bo'ladi. Davay, счёт berlaring. Oshna, senga rahmat. Bir kun yashasak ham xo'rozda yashadik. Davay, xo'roz, ko'chaga chiqib turinglar. Men pulni beraman. Orqangga qarama. Ya, Bobur, молодец, zo'r ishlaysan. Брат, buni marketing deydi. Ertaga qurilishga boraman. Ularga ham bitta motivatsiyani beraman, mana shu zalni polni to'ldiraman. Bugun pulni tashlab yuboring, брат. Bugun tashlab olamiz. Hali баня dan ham olishim kerak. Qalay bo'ldi oshnalar? Endi bitta massajcha, a? Pul qolmadi oshna. Вообще qolmadi. Shu qoldi. Unda bor o'rmonga pulni ishlar, nima qilib o'tiribsan? Съебался отсюда. Съебался.